Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Umringizda bir marta bo'lsa ham hayvonlar bilan selfie suratlariga tushganmisiz? Ushbu videodagi mana bu rasmlar to'plamini bir ko'rib mazza qilib kulib oling va shunday qilish zo'r ekanligini bilib olasiz. Birinchi rasmning nomi Qara sendan chiroyliroq rasmga tushayapman. Ikkinchi rasmning nomi esa tishlaring buncha kichkina. 3-chi rasmning nomi esa men va mening mushukcham. 4-chi rasmning nomi yaxshilab rasmga ol, chiroyli tushay. 5-chi rasmning nomi nima nomli qichqiriq. 6-chi rasmning nomi uh, mana buni qara. 7-chi rasmning nomi men va mazali kabob. 8-chi rasmning nomi kuchuk bu qizni jinni deb o'ylayapti shekilli nomli rasm. 9-chi rasm esa o bu men ku nomli rasm. 10-chi rasmning nomi kulguli emas, bu haddan tashqari jiddiy nomli rasm. 11-chi rasmning nomi erishayamiz. 12-chi rasmning nomi mana senga nomli rasm. 13-chi rasmda jirafa bu qizga tilini ko'rsatayapti. Qiz esa bundan xursand nomli rasm. 14-chi rasm Ratrikada rasmga ol, qo'rqinchli ko'rinib ketayapman nomli rasm. 15-chi rasm esa nima qilayapsan, men ham ko'ray nomli rasm. 16-chi rasmning nomi mayli kel, rasmga tushamiz. 17-chi rasm bu meni shohlarimmi nomli rasm. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.